Do'stlar, yaxshi narxda, yaxshi uch xonali uyimiz sotiladi. Narxini hozirdan aytaman. 58 ming dollar. Yangi domni 82 metr kvadratlik mana shunday chiroyli ta'mirlangan uyini ko'rsatib beraman. Videoni oxirigacha tomosha qilib, videoga bir dona like bosib, kommentda faol bo'lish esdan chiqmasin. Ketdik. Tushunarli bo'lishini bir boshdan tomosha qilamiz. Bu uyimizning kirish eshigi bo'ladi. Hol mana shunday to'rtburchak shaklda juda ham kattagina. Bu yerda ikkita sanuzel joylashgan. Marhamat, shularni tomosha qilamiz. To'liq kafilda. Bu hududda suv, gaz, sveta, muammo yo'q do'stlar. Smart City domlaridan uy ko'ryapmiz. Uch xonaligisini. Oyoqdagilari kafilda istiqbol qilingan. Bu tomonda hozir uyimizda kattalar yotoqxonasi joylashgan. Bu yerda biroz narsalar bor, e'tibor bermaymiz bularga. Narsalar olinadi, ana shu pustoy holatda uyimiz sotiladi. To'liq ta'mirdan chiqqan. Hozir bolalar yotoqxonasini ko'ramiz. Mana bu детский spalnya bo'lyapti. Har bir xonada deraza bor, glukhoy xona yo'q. Asosiysi quyosh tushadi har bir xonamizga. Endi biz uyimizni oshxonasini tomosha qilamiz. Mana shinam faizli xonadon. Puliga arziydi deb o'ylayman, chunki 82 metr kvadrat, 3 xona biz glukhoy, to'liq 3 xonani 58 mingga beramiz deyapti. Yana biroz savdosi bor. Mehmonxonani yana bir bor ko'ramiz va manzilni tushuntirib o'taman. Mehmonxonamiz mana shunday ko'rinishda do'stlar. Smart Cityda joylashgan, ya'ni Sino hududi bo'ladi yoki bu yog'i Mo'ljal Family Park bo'lyapti. DSK hududi desak ham bo'ladi. 8 qavatli yangi dom, uyimiz 8-qavatda, lift bor, 24 soat xizmat qiladi bizga. Narxi 58 ming dollar. Ya'ni kelishtirib beriladi. Qiziqqanlar telefon qilamiz. Fikr va takliflar kommentariyada, videoni qo'llab-quvvatlash esdan chiqmasin, like'lar bilan. Hammaga katta rahmat.